Assalomu alaykum Greenline hurmatli obunachilari. Chilonzor tumani Orientir. Narxoz universiteti ko'rishingiz mumkin. Bu yoq tomonda mana Sultan Afg'on restorani, bu yoqdan mana Magic City dan kirib kelinadi. 140 kvadrat metrli noturar joyimizni sotuvdi. Shunday yo'l yuzida joylashgan, oldida katta parkovchinik zonasi bor, 5 ta 6 ta mashinaga mo'ljallangan. Infrastrukturasi juda ham razvitli joyda joylashgan, hamma narsa shaguy dasturniki, 5 ta xona. Kuchni 3 ta sanozel plus podyezdda atdan koridorlar bor. Ko'chadan fasadni videoni ko'rishingiz mumkin. Yaxshi demot hub yetkazib qo'yilgan. Ichida o'zini mebel texnikasi bilan sotuvdi. Eshikdan kirganda koridor, chap qo'limizda mana. Kuchni. O'zi do'kon, ofislar qatorida joylashgan. Bu yoq tomonda mana shkafchiklar qo'yilgan, garderobga mo'ljallangan, ibodatda mana yana bitta katta xona. O'zi hamma narsa tayyor. Bu yoqda mana boy eshikdan kirganimizda degan opsiya. Xo'p. Ko'pchilik bu joyni yaxshi biladi, juda ham zo'r joyda joylashgan. Opsiya sanozel. To'g'ri xonamiz ham opsiya sanozelga mo'ljallangan, hozircha narsalar turibdi, ahamiyat bermaysizlar. Bu yerda mana yana bitta xona. Xonalar razmeri katta-kattagini, 5 ta xonasi bor, hamma xonada oynalar ko'chaga qaragan. Bu yoq tomonda Biyo tomonimizdan i orqa tomonga qaragan oynalar ham bor. Ularni ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Nutriniy dvorikka bot mana. Koridor. Biyo tomondan mana podyezdan chiqib ketiladigan eshik. Eshikdan kirib shotga garderobga mo'ljallangan joy. To'rtta xonamiz. Yana bitta ofisga mo'ljallangan, odamlar kesib kutib oladigan joy. Aytib o'tganimdek, oynalar o'zi Nutriniy dvorikka qaragan detskiy plashadka hamma shart-sharoitlar qilingan. Chap qo'limizda deydi, ya'ni bitta katta ofisga mo'ljallangan xona. Shu lokatsiyada ofis qilib o'tgan odamlarga juda ham ma'qul keladi. O'zini uchun tayyor mebel, hamma sharoitlari bilan shundoq kirib, uchun ishni boshlasa bo'ladi. Keyingi xonamiz mana o'zi yana bitta katta ofisga mo'ljallangan xona, afzalli tomoni ichida o'zini sanozeli bor. Konditsioner, mebel, hamma sharoitlari qilingan. Videomizning afzalli tomoni, videomizning reklama asosida videoga olib beramiz. Pastda shu joyi egalarining nomerlarini qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Narxlari ham juda ham zo'r narxlarda sotilmoqda. Nomerlar qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat. Xayr, sog' bo'linglar.